Odatda Jabroil alayhissalom bir arobiy ko'rinishda kelardilar. Yoki hech kim ko'rmas edi-yu, Rasulullohni bir yuk bosar edi, shunda vahiy kelar edi, Allohning xabari kelardi. Bu safar Jabroil alayhissalom keldi, Rasulullohning yelkasiga boshini qo'yib yig'lab yubordi. Ya Jabroil, limaza tabki? Ey Jabroil, nima yig'layapsiz? Qad jaa xabarul qiyoma, qiyomatning xabari kelib qoldimi? La ya Rasululloh, yo'q, Rasululloh, qiyomatning xabari kelgani yo'q. O'g'lim tuzalib qoldi deb xursand bo'lyapsiz. O'g'lingizni yaxshi ko'rasiz dedilar. Ya Jabroil, o'g'limni dunyoga ishonmayman. Haqiqatda yaxshi ko'raman. Juda ham o'g'limga muhabbatim baland dedilar. Jabroil alayhissalom yana yig'ladilar. Ya Rasululloh, men bilan birga kim kelganini bilasizmi? Kim keldi ya Jabroil? Azroil alayhissalom keldilar. Bugun o'g'lingizni ruhi qabz qilinadi. Alloh sizga hech qachon o'g'il farzand bermaydi ekan dedi. Sizdan keyin o'g'lingizni payg'ambar maqomiga olib chiqib qo'yadi deb tashvish qilinadi. Hamda dedilar. La yajma'ani muhabbatayn fil qalbil wahid. Bitta qalbda ikkita muhabbat jamlanmaydi. Yo ummatni tanlang, yo o'g'lingizni tanlang. Rasulullohning butun vujudlari qaltirab ketdi. Dod devordilar, ya Rabbi, qarigan chog'imda bu qandoq imtihon bo'ldi endi? Ey Jabroil birodar dedilar. Bu qandoq menga imtihon, qandoq bo'ldi endi? Shundoq o'tirib qoldilar, yig'lab yubordilar. Jabroil alayhissalom yig'lab turib aytdilarki, ya Rasululloh, hamma farishtalarning duoga qo'lini ochib qo'ydi. Men o'zim ham duo qilaman. Sizni duoyingiz shubhasiz qabul. Keling Allohga duo qilaylik. Siz olamdan o'tguncha o'g'lingiz turib tursin dedi. Rasululloh aytdilarki, shundoqmi ya Jabroil? Men o'g'limni umrini so'rashga kelgan payg'ambar emasman-da. Mayli, ya Jabroil. Men agar ixtiyor berilsa ummatni tanladim. Lekin duo qiling siz ham, men ham duo qilayki, o'g'limni o'rniga islomga xizmat qiladigan farzandlardan sahoba ummatlarimga, oxir zamon ummatlarimga Alloh o'g'limni o'rniga sadoqatli farzandlarni bersa ajab emas, duo qiling deb yig'lab duo qildilar. Ya Jabroil, o'g'lim bilan xayrlashib olishlikka ijozat berilarmikin? Azroil alayhissalom sizni ishorangizni kutyapti. Hayo qilyaptilar, uyalyaptilar. Rasululloh chiqib qarasalar, o'g'illari sog'lom bo'lib qolgan. Bir nechta sahoba bolalar bilan o'ynab yurgan ekan, yong'oq o'yinga o'xshagan bir o'yinda. Qarasalar ichida eng chiroyligi o'zini o'g'li. Go'zal xulqlik, go'zal suratlik. Rasululloh uzoq o'g'illariga tikilib turdilarda, ya qurrata ayn, ey ko'zimni qarosi, ta'al bu yoqqa keling dedilar. O'g'illari yugurib keluvdilar, o'g'illarini boshini silab, bag'riga bosib, o'g'lim, siz safarga ketadigan bo'lib qoldingiz-ku dedilar. Xursand bo'lib o'g'illari, hal albisa libasan jadida, unday bo'lsa yangi kiyimlarimni kiyib olayinmikin? Rasululloh yig'lab yuborib, ey bolam, siz kiyim kerak bo'lmaydigan, dunyo kerak bo'lmaydigan joyga ketadigan bo'lib qoldingiz. Uyga kirib bir mehmonda ziyorat qilib chiqishingiz kerak dedilar. Fahmi farosatda Rasulullohni qoni bo'lganligi uchun farzand darhol tushundilar. Unday bo'lsa mana bu yong'oqni omonat oluvdim, berib qo'yay dedilar. Bu gapni eshitib Rasululloh dod devordilar. Ya Rabbi, shunday omonatchi, shunday bir farosatli o'g'lim bor edi ya dedilar. O'g'illari borib haligi yong'oqni o'rtoqlariga berib, har biri bilan qo'l berib xayrlashdi. Xuddi kattalardek ularni ba'zi birlarini yuziga yuzini qo'yib mahkam bag'riga bosdi. Jabroil alayhissalom chidamayaptilar, yig'lab turibdilar. Ya Rasululloh, duo ilalloh, Allohga duo qiling, Allohga duo qiling deb turibdilar Jabroil alayhissalom. Rasululloh yig'lab o'g'lini tomosha qildilar, hamma o'rtoqlari bilan quchoqlashdi. Keldilar. Rasulullohga aytdilarki, ya abi, ya otajon, endi siz boshlang. Chunki siz otaning ehtiromi haqida ko'p hadis aytgansiz. Sizni oldingizda ketsam beodobchilik bo'lmasin, orqangizdan boraman. Bu gap yana Rasulullohga alov quydi. Ya Rabbi, farosatlik, aqllik, taqvodor o'g'lim bor edi. Orqalaridan ketdi. Yo'lda sahobalar bilan ham xayrlashdi. Abu Bakr Siddiqlarni quchoqladi bola. Ular nima bo'layotganini tushunmaydi. Nimaga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yig'layapti? Nimaga bu go'dak hammasi bilan quchoqlashib xayrlashyapti? Hech kim tushunmaydi. Uyga kirishlari bilan burchakda o'tirgan Azroil alayhissalomga o'g'illari Ibrohimning ko'zi tushdi. Mehmon deganingiz shumi dedilar. Ha, shu o'g'lim. Otajon, bu mehmonga qarasam qaltirab ketyapman, qo'rqib ketyapman. Ey bolam, bu mehmon shunaqa odamlarni qo'rqitadigan, otadan bolani ajratadigan, qabristonni obod qilib, shahristonni barbod qiladigan mehmon dedi. Shu zahoti o'g'illarni boshiga og'riq kirdi. Mahkam boshini ushlab, yuallimuni ra'si, boshim qattiq og'rib ketyapti deb qoldilar. Rasululloh o'tirdilarda, keling o'g'lim, boshingizni qo'yib oling oyog'imga dedilar. Shunday tizzalariga boshini mahkam qo'yib oldi. Rasululloh o'g'lini mahkam ushlab, ya Jabroil, qayerdasiz? Shu yerdaman ya Rasululloh. Azroilga ayting, o'g'limni jonini sekin olsin dedilar. O'g'limni qiynamasin, Allohga berdim. Qiynamasdan jonini olsin dedilar. Jabroil alayhissalom yig'layaptilar. O'g'illari bir qaltiroq tutdi-da, Rasulullohga bir qarab tabassum qilib, bir kuldilarda jon taslim qildi. Rasululloh o'zlari yuvdilar, o'zlari kafanladilar, o'zlari janoza o'qidilar, o'zlari borib qabrga qo'yib tuproq tortgandan keyin dod deb yig'lab yubordilar. Ashoblar aytdilarki, ya Rasululloh, o'zingiz qaytargan narsani o'zingiz qilasizmi? Axir yig'lamang deyardingiz-ku. Ey azizlarim, bo'lgan voqeadan sizlar bexabarsizlar. Bugungi mening boshimga tushgan imtihon insonning boshiga tushsa toqat qila olmas edi dedi. Bugun Alloh uchun ummatimni ixtiyor qilib o'g'limni topshirdim dedi. Agar o'g'lim sizlarning o'g'lingiz bo'lganda o'ynab yurgan bo'lardi. Hamma sahobalar yig'ladilar. Ya vaylato dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ya musibato, bunday musibatga Alloh sizga sabr bersin dedilar. Azizlarim, haqiqatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam orzu qildilarki, meni o'g'limni o'rniga meni ummatimdan o'rnini bosadigan o'g'illar chiqadi deb. Endi bir fikr qilaylikchi, biz shunaqa farzand bo'lib boryapmizmikin? Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, o'g'lingizni bizni o'rnimizga fido qilgan ekansiz, biz shunga loyiq farzand bo'ldik deyapmizmi? Yoki bizga bergan farzandlarni shunga munosib tarbiya qilyapmizmi? Mana bergan farzand o'g'lingiz, mana sizni o'g'lingizni o'rniga namozxon, ibodatchi o'g'il olib keldik deyapmizmi? Yo ichuvchi, benamoz, badbaxt o'g'il olib keldik deyapmizmikin? Qiyomatda qaysinisini aytamiz? Qaysi yuz bilan, qaysi dil bilan Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga boramiz? Ammo azizlar, Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam shunday holatda ham bizni ixtiyor qildi. Bizni ixtiyor qilib bu imtihondan o'tib ketdilar. Oradan bir yil o'tmasdan o'zlari ham bu dunyodan rihlat qildilar. Endi shunday holatda ham ummatim, ummatim, ummatim degan zotni ismini eshitganda alayhissalom deb qo'ymagan inson, ummat haqiqatda Jabroil alayhissalomning duosiga loyiq bo'ladi birodarlar. Bu zotga bir karra bir ehtirom qilmagan odam haqiqatda xor bo'lishga loyiq bo'ladi. Shuning uchun ham azizlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamning nomini eshitsak, darhol salovat aytaylik. Alayhissalom deylik. Sallallohu alayhi vasallam deylik. Har kuni har kuni aytaylik, farzandlarni o'rgataylik bunga. Uchinchi duolari Jabroil alayhissalom aytdilarki, "Iza dahala Ramazon", Ramazon oyi kirsa-yu, gunohlardan poklanib chiqmagan odamga ham Allohning la'nati bo'lsin dedi. 5-6 kundan keyin Ramazon birodarlar. Kirib kelyapti Ramazon oyi. Ramazon oyida do'zaxning eshigi bekilib qo'yiladi. Jannatning eshigi ochiladi. Hammani duosi qabul bo'ladigan bo'lib qoladi. Osmonda birorta parda bo'lmaydi ekan. Shayton bilan jinlarni olib kelib Jabroil alayhissalom qamab bekitib qo'yadi. Hamma narsani olib qo'yadi. Birorta bizga qarshilik qiladigan dushman bo'lmaydi. Endi shunday Alloh taolo har kuni 3 marotaba Ramazonda nido qilar ekan. Kim menga tavba qilsa tavbasini qabul qilaman, kim istig'for aytsa istig'forini qabul qilaman, kim nimani so'rasa beraman deydigan bir oyda roza tutmasdan, tavba qilmasdan, ibodat qilmasdan o'tib ketib qolsa, haqiqatda ham bularning duosiga loyiq bo'ladi azizlar. Ramazon oyida yildan yilga rozador ko'payishdi o'rniga kamayib boryapti. Buni yashiradigan joyimiz yo'q. Kamayyapti azizlar. Avvalgi hurriyat boshlanganligiga nisbatan hozir kamayib ketdi. Shaharda, ko'chalarda yurganimizda Bemalol ko'chalarda ovqatlanayotgan birodarlarimizni, aka-ukalarimizni ko'ryapmiz. Hatto birlarini ko'rib biz o'tgangi ro'zada chaqirib, ey birodar, siz yaxshi odamning farzandi edingiz. Ko'chada bemalol shashlik, somsa yeb o'tiribsiz, axir Ramazon oyi bo'lsa desak, ey domla, doktor tutmang dedi, oshqozonim kasal edi. Barakalla. Shariat shunday birodarlar. Shariatdaqa chiroyli narsa yo'q. Kasal bo'lsa tutmasin, tabib aytgan bo'lsa qilmasin, ammo ko'chada maishat qiling degan emasda bu. Ro'za tutmang dedimi doktor? Tabib aytdi, mabodo haqiqatda ham ro'za tutmang dedi bir sabab bilan. Uyga kirib, hatto quyoshdan uyalib bir qorong'i joyga kirib o'lmaydigan darajadagi ovqatlansin-da endi. Ovqat yetib ham, ey Parvardigor, bu ro'zador degan zotga sen jannatda bitta maxsus darvoza quribsan. Uning Rayyon deb ism qo'yibsan. Qiyomat qoyim bo'lganda kim ro'za tutgan bo'lsa shundan kirsin debsan. Menga nima yomonlikki, meni sog'ligim ro'zani ko'tarmaydi deb yig'lasin. Ey Parvardigor, salomatligimni bergin. Men ham ro'za tutib har bir ro'zamga 600 barobar savobni olay deb yig'lab Allohdan so'rasin. Maishat qilishlik kerak emas birodarlar. So'rash kerak Xudodan. Yig'lab. Avliyolardan birlari tush ko'ribdi. Tushlarida bir yahudiy jannatda yurgan ekan. Yahudiydan so'rabdiki, sen yahudiy jannatda nima qilyapsan? Ey avliyo Alloh, Ramazon oyi edi. Ko'chada Ramazon oyida o'g'lim non yeb yurganini ko'rib, o'g'limni bir shapaloq urib, qo'lidan nonini olib, shunday Ramazon oyi bo'lsa, butun musulmonlar ro'za bo'lsa, hurmat qilmaysanmi degan edim. Shuni sharofati bilan Alloh meni hamma gunohlarimni kechiribdi. Azizlar, biz musulmon farzandi bo'lib ro'za tutmasak, qabohat-ku bu, bu zalolat-ku. Ana shuning uchun ham haqiqatda kim man qoma imanan va ihtisaban g'ufira lahu ma taqaddama min dambihi. Bu sahih hadis birodarlar. Rasululloh aytibdilarki, kim Ramazon oyi bo'lsa, Allohdan qo'rqib, iymon bilan, ihtisob bilan, taqvo bilan turib ro'zasini tutib, Xudodan gunohini kechirishligini so'rasa, ro'za chiqqandan keyin onadan tug'ilganda go'dakda gunoh bo'lmaganda chiqadi deyapti. Agarchindiki gunohlarimiz butun dunyoda qumini zarrasicha bo'lsa ham birodarlar, bunaqa imkoniyat qayerdan topamiz? Bu tavba, bunday tavba qilishlik bizda islomda bor xolos. Shuning uchun ham azizlar, Ramazon oyida da'vat qilaylik. Ro'zadorimizni ko'paytiraylik, ibodatchilarimizni ko'paytiraylik. Shoyatki mana shu ro'zadan chiqqandan keyin yana ibodatchi safchilarimiz ko'payib ketsin. Duo qilaylik. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin. Valhamdulillahi robbil alamin. Ey Parvardigor olam, biz hammalarimiz bir gunohkor bir bandalaring. Qo'limizni ochib sendan duo qilib, umid qilib turibmiz. Avvalo payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga bizlarda salovatimiz bo'lsin. Bu zotga duolarimiz bo'lsin. O'zingga hamd va sanoyimiz bo'lsin. Duosi qabul bo'lmaydiganlar qatorida ota-onaga duo qilmaydiganlar bor ekan. Duoga qo'l ochib turgan hammamizni vujudimizga sababchi bo'lgan ota-onamizni rahmatingga olgin. Qiyomat qoyim bo'lganda ota-onasini rozi qilganlar safida turishlikda shu yerda turgan hamma jamoatga nasib aylagin ya Rabbi. Allohim kelayotgan Ramazon ro'zasini bizlarga muborakli qilib, salomatlik bilan, tinchlik bilan ro'zalarni tutib, o'zingning yo'lingda yuradigan bandalardan bo'lib chiqaylik. Mana shu yerda o'tirgan jamoatimiz agar ozgina dunyo tashvishi bilan ota-onamizga bee'tibor bo'lib qolgan bo'lsak, shu marosimdan chiqib ota-onasini oldiga borib duo qiling deyishlikka himmat, taqvo bergin ya Rabbi. Bizlar duosini oladigan ota-onalari o'tib ketib qolgan bo'lsa, hech bo'lmasa bitta oyat hadoya qilishlikka ilm, taqvo, ilm bergin ya Rabbi. Va sallallohu ala sayyidina Muhammad va ala ahli Muhammad va barik va sallam. Allohu akbar. Barakalloh.